Assalom azizlar, qalbi quyoshlar, mehringiz nuridan bahramand yoshlar, yurakdan siz uchun aytamiz salom, ta'zim aylab deymiz. Salom, assalom. Avvalom bor assalomu alaykum. Bu yerga yig'ilgan aziz onalar, aziz o'quvchilar, bugungi o'quvchilarimiz tomonidan, ya'ni bizning o'quvchilarimiz tomonidan tashrif buyurgan yaqinda kelayotgan 8 mart bayram bilan sizlarni ham tabriklaymiz hamda o'quvchilarimiz taklifida ularni raqslarini ko'ra boshlaymiz. Marhamat. Dunyoda baxt saodatim borligingiz bir olam ona sizsiz nafis eng nazokatim jannat oyog'ingiz ostida farishta inson bu aslida baxtimga qo'shadigan baxt bayrami har bahor faslida jannat oyog'ingiz ostida farzandlarim birdayin suyib go'daklik beboshligin tuyib yig'lar u ich-ichidan kuyib jannat oyog'ingiz ostida quvonchimga sheriklar har on jona jonim onajon onam dardlarimga bo'lasiz darmon jannat oyog'ingiz ostida deya keyingi darslarimizga navbatni beramiz. Marhamat. Thank you.
yoshlar ajablar xizar uchun bolajalarimizda ham shu hamda quvnoq hisoblanadi. Anedigitdan navbatimiz bolajani tizdira qizga tomosha qilamiz. Marhamat. Boqishlab turamiz sizlar.
nima keragi bor desiz? Oling.